Nodira begim ovozi saqlanib qolgan. U g'azallar bitardi. Shoir va olimlarga homiylik qilardi. O'zi ham ayollar she'riyatining ramziga aylandi. Toshkent. Men asosida ming yilliklar xotirasi mavjud azim shahar Toshkent haqida so'zlab beraman. Bu yerda turk xoqonligining qo'rg'oni bo'lmish ming o'rik qad rostlab, unda xalqlarni birlashtirgan madaniyat dunyoga kelgan. Ustalarning mohir qo'llari yog'ochga naqshlar bitib jon bag'ishlagan, zamon evrilishlarini muhrlagan. Yo'llar va madaniyatlar chorrahasi bo'lgan